Qatar Trampga $400 million uchar saroy sovg'a qilmoqchi. Qatar AQSh prezidenti Donald Trampga $400 million uchar saroy deb nomlanuvchi Boeing 747-8 samolyotini sovg'a qilishga tayyorlanmoqda. Bu haqda ABC News xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, samolyot Trampning prezidentlik muddati tugaguniga qadar birinchi raqamli bort sifatida ishlatiladi. Prezidentlik muddatidan keyin samolyot davlat tasarrufidan chiqib, Trampning shaxsiy kolleksiyasiga o'tadi. Bu AQSh prezidenti uchun tarixdagi eng qimmatbaho sovg'a bo'lishi mumkin. Sovg'a haqida Tramp kelasi hafta Qatarga borganida e'lon qilinishi kutilmoqda. AQSh prezidenti fevral oyida hashamatli bezaklari tufayli uchar saroy deb nom olgan samolyotni West Palm Beach aeroportida turganida ko'zdan kechirgan edi. Nashrning yozishicha, Qatarning sovg'asi qonuniyligi borasida savollar tug'diradi. Oq uy va Adliya vazirligi yuristlari bu borada mudofaa vaziri Pete Hegseth uchun huquqiy tahlil tayyorlagan. Ular mudofaa vazirligi sovg'ani qabul qilishi va keyinroq uni Trump fondiga topshirish huquqiga ega degan xulosaga kelgan. Manbalar sovg'a prezidentning hech qanday harakati bilan bog'liq bo'lmagani uchun pora hisoblanmasligini ta'kidlagan. Samolyot jismoniy shaxsga emas, balki davlat muassasasiga topshirilgani sababli bu AQSh konstitutsiyasini buzmaydi. Ekspertlarning hisob-kitoblariga ko'ra, samolyotning narxi aloqani himoya qilish uchun qo'shimcha uskunalarni hisobga olmaganda taxminan $400 million tashkil etadi.